Shu narsaga e'tibor beradigan bo'lsak, bor, ishimiz yaxshi bo'lib ketaveradi, chunki shu narsaga bir marta. Allo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Shuhrat aka Ochilovni nomerlarimi bu? Man. Biz sizni bankdan bezovta qilayotgandik. Hozirda kiberjinoyat kuchayib bormoqda. Shu maqsadda sizni hisob raqamingizni himoyalash maqsadida sizga SMS keladi. Bo'ldi, onasi, tushundim sani, bo'ldi. Voy dadasi, tug'ilgan kunga shu Hozir ko'ylakni расход larim olib ko'p. bering. Oylik tushsin, olib beraman hammasini. 500 mingga Bo'ldi. tursa. Ol, ovqatga qarab ol, ovqatdan ol bir marta. Alo, assalomu alaykum, o'rtoq boshliq. Salomatmisiz? Uzr, bezovta qildim. Hozir mashinamni turtib olganimda shunga ozgina pul kerak bo'ladi. Qarz berib tura olmaysizmi 500 ming? Onasi. Qanaqa onasi? Man Muhriddinman. Ey, Muhriddin yonida o'tiribdiku, mana Muhriddinni ovqatga o'tirmaku birga.